Hozir ayni moda biza ana shu narsalarni bepul olamiz. Assalomu alaykum. Mana kurtka, sviter, shim, oyoq kiyim bepul olishim kerak. Упаковка qilib bering. Assalomu alaykum. Bepul? Qanaqasiga bepul? O'zlaringiz aytganda bepul упаковка qilib bering. Xo'sh, aka, sizdan 2 million 800 ming. Qarang. Animoda 1 million просмотр bo'lgan videolarga bepul look berar ekan. Shunaqa konkurs e'lon qilgan ekanlar, 1 million bo'lgan просмотр mana. Shunday demaysizmi, aka? Hozirda bizda konkurs ketyapti. 15 noyabrdan 15 dekabrgacha Aynimo haqida video olasiz va uni o'z sahifangizga joylaysiz. Ko'rishlar soni 1 millionga yetsa, siz boshdan oyoq kiyim-kechakni bepul qo'lga kiritasiz. Ha, to'g'ri eshitdingiz. O'zingiz xohlagan boshdan oyoq kiyim-kechakni bepul qo'lga kiritasiz. Faqatgina konkursimizda aksessuar va atirlarimiz ishtirok etmaydi.